Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Jigarga nima yoqadi? Jigar kasalliklarida arab tuyasining sutini ichish foydali. Shuningdek, uzum mayizi ham jigar uchun eng foydali va shifobaxsh yegulik sanaladi. Uni jigar va oshqozonning do'sti deb ham aytish mumkin. U oshqozonga botmaydi. Hazm bo'lishga qiynalib turib ham qolmaydi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.